Assalomu alaykum, Jempius kanalimiz obunachilari, kanalimiz mehmonlari. Buxoro shahridagi rasmiy Jetour Buxoro avtosalonidan kelamiz. Yangiliklarni Murshod akamiz aytib o'tadi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yangiliklarni aytishdan oldin bir adresimiz haqida ma'lumot berib o'taylik. Nima deysiz? Yaxshi bo'ladi, qani? Xo'p. Xorazmlik mijozlarimiz uchun Xorazm yo'lidan, ya'ni Karvon bozor tarafdan kelishda, mana kelishda birinchi avtosalonlar Rezidensiya Prezident uyi ro'parasida prямо. Qarshidan kelishda, mana Kogon Kaltodan o'tib kelasiz, Qarshidan o'tib kelganingizdan keyin Guliston mostdan o'tganingizdan keyin mana o'sha razvorot, yana o'sha gap, Prezident uylarining ro'parasida. Manzilda adashmanglar. Avtosalonimiz Buxoroda ikkita. Birinchisi ana shu. Ikkinchisi yana oldinda bor. Lekin agarda chegirmalarni olishni xohlasalaringiz, bizda ko'proq chegirmalar e'lon qilingan. O'sha uchun namoylaringizni avtosalonimizda kutib qolamiz. Do'stlar, Malichidagi mashinalarni ko'rsangizlar bo'ladi, ha? X70lardan hozirda talaygina aka. Talaygina. Qarang, sizlar ko'rib turgan viloyatdan ham qor yog'dimi? Qarang, Buxoroda qor do'stlar. Xo'p, shuni ham kommentariyada yozib ketasizlar. Bir baxtli mijozimiz xudo xolisa Jetour X 50 bu. 50 modelini sotdik-a, imoz. Shunda. Bu kishi xarid qilganlar. Xo'p. Qarang, hozirda bizda X50, undan tashqari X70larga juda ham katta aksiya e'lon qilingan. Qanaqa aksiya deyishingiz mumkin? Masalan, shu modelni birinchi pozitsiyasini xarid qilsangiz, masalan, X50 ni 239 million 990 ga naqd pul evaziga yoki kreditga xarid qilishingiz mumkin. Agarda buni siz oldingi narxi bilan qiziqayotgan bo'lsangiz, oldingi narxi 288 million so'm edi. Buni luksiz pozitsiyasini aytdim, narxini aytdim. Agarda lukslik pozitsiyasini olsangiz agar 259 million 990 ming so'mga tushib qolgan. Azizlar, shoshilib qolinglar. Bunaqa aksiya hech qayerda yo'q, faqatgina Jetour Buxoro rasmiy dillarida. Marhamat. Kelaverasiz, bonuslar ham bana qo'limda. Kelasiz, xudo xolasa chiroyli qilib chiqarib beraman. Ana endi X70 ga o'tamiz. X70, Dashing, Tek avtomashinalarimizga juda ham qaynoq yangiliklar ochilgan. Keling, avtosalonga kiramiz. Ichkarida batafsil aytib o'tamiz. Batafsil aytib o'tamiz. Nima deysiz? Xo'p, hamma kutgan Dashing modelimizni ko'rib turibsizlar. Oq rangga deysizlarmi? Qora deysizlarmi? Har xil rangidan nalichida bor. Yashil, izumrud ham bor aka. Har xil ranglardan bor. Marhamat janob sizga. Keling, avtosalonga. Marhamat. Kiringlar qani. Hop, yana do'stlar avtosalon ichiga ham girib oldik. Qarang bu Jetour mashinalarini. Qarang. Jetour X50. Masalan, ana shu avtomashinani siz hozirda aytib o'tganimdek 259 million 990 ming so'm aksiyaga xarid qilishingiz mumkin. Bunaqa imkoniyat shuncha aksiya bo'ldi. Ha. Hozir olib ketasiz full pozitsiyasini shunaqa narxga. Yana chegirmasi bor, yana bonusi bor. Murshod aka, bu 2025-yil may oyida birinchi bo'lib chiqib prezentatsiyasi bo'lib o'tdi. Xuddi shunday. Shu paytda necha so'm bo'lib chiqqan bu mashina? Buni eng birinchi narxi 311 million edi. 311 millionlik mashinani hozirgi kunda nech pulga 260 million. 260 million. 50 million chegirma. Bu ya'ni 3-full lyukli pozitsiyasi bo'ladi. Xuddi shunday. Endi bizlarni o'zi bu GM mashinalardan trekkerlarni rasroshga ochilishini ham sababchi bo'lgan mashinalardan biri bu. Xuddi shunday. Galing shuni bir afzallik taraflarini bir aytib o'tsak. Afzallik taraflari birinchi очередь diskka 18 razmerda keladi. 16 emas, 17 emas, 18 razmerda. Mashinani krugovoy 360 gradus kamerasi bu. Krugovoy. 5 ключевой достуp, ya'ni bitta bo'lsa ochadi, bitta bo'lsa yopadi. Shunaqa darajada funksiyalari ham bor. Xo'sh, mashinada sideniyasi elektronli bo'ladi mana. Boshqaruvlar elektronli bo'ladi. Elektr tizim bilan boshqarasiz. Tepaga, pastga, orqaga, oldinga va belni nastroykasi. Полный bu regrovkalar. Xo'sh. Bokovoy, ya'ni o'ynalardan boshlaymiz. O'ynalar avto rejim. Birta bosganingizda tushadi, birta bosganingizda ko'tariladi. Tushunyapsizmi? Hamma o'yinda shunaqa mana, orqasi ham shunaqa avto rejim. Mana. Xo'p. Keyin bokovoy o'yinlari ham qaytadi mana. Bokovoy oynasini ko'rsangiz. Bokovoy o'yinlari ham qaytadi. Ya'ni yig'naladi. Elektronli va slipoy zona ham mavjud. Mashinada. Xo'p. Mashina elektr usilyonli rul bilan jihozlangan. Ko'rishingiz mumkin. Birta barmoq bilan boshqasi bo'ladi. Cruise control zavodskiy. Winter rejim, ya'ni qishda, qorda mashina sirpanmasdan o'zini o'g'irlashtiradi. Bunaqa rejimlari ham bor. Korobka akajon 6 stupenchiy. 6 ta pog'onali korobka. Aka,
variator emas aka. Iltimos qilinglar, iltimos shoshilmanglar mashina olishda. Variator olib qo'ymanglar, variator nozik korobka. Jon kuydirib aytibman, nimaga ustalardan so'rab ko'ringlar. Variator 5 stupенчатый bo'ladi. Ozgina ko'p holatlarda bir резкий толчокda ham mo'y chiqib ketishi mumkin. Shlanglari o'zidan o'zi bir best ham o'tiribdi. Chiqib ketadi и o'sha ichidagi unaqa model remen uzilib ketsa tamom, brak. Korobka yangi qo'yilishi kerak. Men brend qanaqaligini aytmayman, mumkin emas brendni yomonlash. Lekin variator korobkani qanaqaligini o'qib chiqing, internetlarga yozilgan qaysi model masalan siz trekker xohlayapsiz, yozing korobka qanaqa, yozing avtomat chiqadi. Masalan, oddiy avtomat yaxshi. Yangi pokoleniya DCT yaxshi. Variatordan ko'ra robot yaxshi ekan. Chestni aytamiz. Do'stlar. Bular hammasi yangi pokoleniya avtomat mokri DCT. Bundan tashqari aka bularni lobovoylari, perednisi полный обогревli. Ya'ni hozirda qish kuni qorlarni o'zi yeritib yuboradi. Spiral o'zi qizitadi. Shunday. Обогрев 4 ta o'rinda. Обогрев 2 ta bokovoy, обогрев lobovoy, обогрев rul. Aka 9 ta обогрев bu. Aytaman buni o'rislar, oq-quloqlar shu sevib xarid qilib yotdi bu jetovar mashinalarni sovuqqa chidamliligi uchun ekan-da shunda. Bu yerda qish aka bilasiz-ku, qishga o'tirib bo'lmaydigan darajada u yerga. Hozirgi kunda bizani shu musofirda ko'rib kuzatib turganlar yozib beringlar, bizning eshitishimiz bo'yicha shu yarim metr qor ekan hozir ham. Xuddi shunday, ko'zim. Chiqib bir ko'chani qarasalar, shu yarim metr qordan jetovar mashinalar yurib turgan bo'ladi. Yuribdi. Qarang. Aka, ruchniklar zavoddan elektronli. Mana. Birta bo'lsangiz, birta ko'tarasiz. Hech narsa anaqa ruchniklar yo'q o'zi, tamom. Zamonadan qoldi o'zi paytlar. Aka, avto hold rejim bor. Svetoforga keldingiz, mashinani tormozni bosib o'tirish shart emas. D ga turgan holatda ham mashina to'xtab o'tiradi. Bitta tormozni bosib qo'yasiz bo'ldi. Bitta yana bitta gaz ketaveradi. Shunda tormozni bosib o'tirish shart emas. Shart emas. O'zi kalorkalarni charchatib nima qilasiz? O'zi aqlli. Siz mashinangiz ham xuddi shunaqa funksiya. To'g'ri. Nimaga ikkalasi ham bitta zavoddan chiqadi? Ikkalasi ham bu yangilangan versiya. Bu X70 Plus'ning yangisi sizni Suis S07. To'g'ri. O'sha Jeturni o'ylasa u. To'g'ri. Uni olsangiz aka. Bu ancha oldin 2018-yildan beri Jetur kompaniyasi ishlab chiqaradi mashina. Suis degan kompaniya oldin bo'lmagan. To'g'ri. Ana endi 2025 dan chiqib boshlagan. Ana endi ishlab chiqarish boshladi. Nimaga? U o'sha shunday ochiqona yerda bakoga ko'rsatgan yerda yozib qo'yilgan. Mana bu yerga masalan Jetur Suis Central Asia deb yozib qo'ygan. Ikkalasi ham bitta zavoddan ishlab chiqariladi. Bu yomon, bu yaxshi degan gap yo'q. To'g'ri. Ikkalasi ham zo'r mashin. Faqat funksiyalar bo'yicha, ular masalan 7 kishilik chiqaradi. Bizda 5 kishilik ham bor, bizga 7 kishilik ham bor. To'g'ri. Xo'sh. Mashinani aka беспроводный zaradnik bor, 50 wattlik. Keyin mashinada голосовой управление bor. Nima bu голосовой? Masalan. Xo'p. Привет, Jetur. Открой передние окна. Marhamat. Ko'ryapsiz-a? Ikkita oynasini tushirib berdi. Xohlasangiz 4 ta oyna tushiradi. Xohlasangiz radio qo'yadi masalan. Привет, Jetur. Включи радио. Mazza qilib qo'lingiz mo'yga botganmi, rasvomi, xayolingiz joyiga, lekin ruldan xayolingizni chiqarmoqchi emasmisiz? O'sha paytga bitta голосовой любой bitta ishingizni qilib ketaveradi. Mashina shunaqa darajada aqlli. Mashinani to apishkalargacha ko'za ishlatilgan. Ko'rish mumkin. Yumshoq, hammasidan sifatini ko'ringlar, qirilib ketmaydi do'stlar. Shunday. Keyin aka yana bitta narsa, mashinani uzunligiga e'tibor bering. Buni uzunligi почти 4,5 metr. 4,5 metr. 4,5 metr. Shu holatda 4,5 metr. Eniga kelsak, почти 1900. Ana endi orqalarga o'tirib ko'rsatmasam bo'lmaydi. Qani. Orqasi aka buni Qani. Mana orqasini kengligini qarang. Shunday o'tirgan holatimga ham mana. Shunday o'tirgan holatimga ham aka, ana oyog'im tegmaydi. To'g'ri. Siz boshqa brendlarga bitta o'zingizni tasavvuringiz bilan o'tirib ko'ring orqasiga aka. Mazga javob beraman, oyog'im shu tirlalib qoladi. Ana buni o'tirasiz aka, ana buni o'tirasiz. U mazza qilmaysiz u mashinalarga. Olishga shoshilmanglar. Seriozdan aytyapman. Mashin olishda aka uzunlik inobat ko'riladi va eng aka. Обязательно borib, pulim bor deb olinmaydi aka. Komplektatsiya ko'riladi. Qanaqa komplektatsiya? Uzunmi mashin? Qanaqasi xadavoy? Xadavoy qanaqa mashina? Balkami? Iltimoslardan motor 1.2 mi, 1.3 mi, yo remen motormi? Inobat ko'ringlar. Bu motorlar bo'lmaydi. 1.5 motor bu mashinaga.
Bu seplik motor, remen emas. Ya'ni bu uzilib ketmaydi, sep. Bu sep o'zini o'zi regulovka qiladi. Ha. Shunaqa darajada aqlli. Mashinani buni oldi o'rindiqlarini qarang. Ha. Sportivniy dizayn. Aha. Juda ham chiroyli hozirgi masalan o'ziga quchoqlab oladi shunaqa darajada unaqa. Orqa tarafda sirenalar podografi, shoferni bezovta qilib o'tirmaysizlar. Shu yerda knopkasi bor. Orqada ham bor knopkalar. Shunday qo'yasizlar, o'zingiz ligirovka qilsangizlar bo'ladi. Xuddi shunday. Orqadan bu mashinani ko'rinishi Mercedesga o'xshab ketadi. To'g'ri. Nimaga? GLS'larga o'xshaydi. GLS'ga o'xshaydi. Rahmat sizga. Ana bu rulni mana eslatadi? Mers. Rahmat sizga. Bu akajon Mercedes o'zi dizaynerlari chizayotgan modellar bu juda. Ana do'stlar. Sizga ochiq qo'ydim, kartani ochdim. Ana. Xo'sh, Shuning uchun ham bitta like bosib ketamiz do'stlar. ana bu aka sizga bagaj. Bagaj sig'imi. Siz propan qo'ymoqchisiz yoki metan qo'ymoqchisiz. Mashinani o'zi ana bu o'zi ko'tariladi, to'g'rimi? To'g'ri. Qarang, bu bunday holatga propan qo'yib bermaydi-ku. O'zini chiqarib ko'tariladi. O'sha uchun ham inovatga olingan O'zbekiston bu. Ana do'stlar. Qarang, hozir propan borligi bilinmaydi. Ana, tamom, qarang, joyini qo'yibsiz. Ana shuncha ko'tariladi mana. Bemalol propan o'tirganda rovno o'tiradi. To'g'ri. 3 ta metan men javob beraman qo'yishga. Ana do'stlar. Ana bu 3talik ballonlar bo'ladi, uzunchoq. O'shandan qo'ysa bo'ladi. Bu ham mumkin. Shunda metan propan muammosiz ustanovka qilsa bo'ladi. Muammosiz aka. Agar sho'rni o'zida ustanovka qilaman desa, shu yerda qo'ysalar past garantiya ketadilar. ana do'stlar. Men masalan mashinani bizdan xarid qilganlar uchun mashinani garantiyasi ham shu yerga yoziladi. Ana do'stlar, garantiyadan chiqmaydi ya'ni. Xuddi shunday. Ana endi aka asosiy narsalarga kelyapmiz. Datchik parkroninga orqaga berishda. Zavodga qo'shilgan. Bunaqa tub poyezd ishlamaydi. To'g'risi bir xil mashinalarga qo'yasiz, tub pizmda, u normalni ishlamaydi. Orqaga berib solib uzoqqa, lekin tit qilaveradi. Bu polni aka yaqinlashdiki tablolaringizga ko'rsatadi. Ana shuncha razza qoldi. Qizil, sariq, yashil ana shu tochkalari bor. O'sha yaqinlashishga o'zi ko'rsataveradi. Aytib turadi. Aqlli qilingan. Ko'p mashinalarga men ko'rganman, qo'yayotganlar bor aka, ular zavodskoyda ishlamaydi. Ham e'tibor berasizlar, o'rtada ikkita bu yon tarafiga ham qo'yilgan bunda. Yon taraf nima uchun? Yon taraf slipoy zona uchun. Slipoy zona uchun. Rahmat. Ana do'stlar. Ana endi keling. Asosiy narsalardan biri, men hamma vaqt hadovoyda gapiraman, hozir ham gapiraman aka. Marhamat. Bu mashinamizni hadovoylari, keling. Operator yaqinroq ko'rsating. Mana buni hadovoylari alohida ko'ryapsizmi? Balka emas. Ko'p mashinalar balka bo'ladi aka. Balkaga o'tirasiz-ku, o'tiribsiz orqaga aka. Shunday o'tirganingizda shunaqa belga og'riq beradi, yamaga tushgan paytda ana shu yerga og'rib ketadi. Javob beraman. Unda mashina orqasi polni o'tiradi. Men qaysi brendga o'tirganimni aytmayman, realni aytyapman. Undan ko'ra Gentramen yurganim yaxshi bo'ladi. Ana do'stlar. Realni aytaman. Shuni ketyapman yo'lga, jo'ramni Gentrasi bor, jo'ramni Gentrasi bilan keldim, kelishga qarshigacha. Keyin qaytishga o'shani mashinaga qayerdan ham mindim aka. Endi u brendni aytish xato. Xato. Hozir men yomonlab qo'ysam mumkin emas u narsa. Lekin o'zlaringiz bildingizlar, u kalta bo'ladi o'zi, balka hadovoy bo'ladi. Realni. Lekin aka, men realni aytyapman, shunday mindim, shunaqa uxlabman aka, shunaqa pazmonochiga o'g'rib ketdi bilasizmi? Arqa daq bo'ldi, ana shu polni o'g'rib ketdi. Realni emas, sezasiz aka. O'sha uchun inovatga olinglar, hadovoy balka olmanglar. Olmanglar, korobka variator и обязательно hadovoy balka bo'lmasin. Alohida bersin. Mak versin ya'ni bu. Независимый bo'lsin. Mashina o'shanda mehki bo'ladi. Tushunarli. Erinmasdan tushuntirib beraman. Sizlar uchun harakat qilyapman. Bitta like bosmasalaringiz bo'lmaydi. Realni aytyapman. Jamshid akaning obunachilari agarda sizlar shu mashinani qiziqib kelayotgan bo'lsalar, mashinaga yaxshi yo'qtirib kelayotgan bo'lsalar, shu mashinaga sizga men parok, polik, radiator tonirovkalarni qo'shib beraman. Vedami? Ana men sizga javob. Do'stlar. 259 ming so'm hozirgina. Lekin aka sho'shilib qoling, sanoqli ertaga kelib aka yo'q ekan-ku. Ana shu rangdan o'zi bu. Xo'razmga lekin bir dona bor shu rangdan. Men sotganman. Bir dona yuribdi shu rangdan. Realni aytaman sizga. Bitta amaki sar xarid qilgan edilar. Agarda kerak bo'lsa hozirdan nalishda turibdi, shoshilib qolinglar. Keyin bo'lmaydi bunaqa vaziyat. Mushad aka, yana ham bitta bo'lsin, halqa bo'lsin deyamiz, an'anamiz bor-ku. Qarang endi. Agarda shu aytgan bonuslardan ham tashqari shu Jetavr Buxoro avtosalonidan girib keladi, shu soqolli, shu Murshadni o'zi kezma, shu o'zi tushuntirsin, chiroyli qilib tasalar, bir qo'shimcha bonus ham qilib beramiz, podarka kichkina. Gasinsa mandan yana. Gasinsa.
gazetani ham qo'shib beraman aka. Endi do'stlar. Mazza qilib dam olsinlar, ana, kelsinlar aka. Yolg'on akam 10 litr benzin qo'shib beraman, 20 litr benzin aka, u xato. Unaqa narsa men ham qilib berib bilaman, lekin kerak emas. Manzga parok $700, tonirovka $100, polik $100. Xo'p, radiator zashta $100. O'sha yerga $1000 olib ketsa aka. 10 litrlik benzin mana aldab chaqirib bilaman aka sizni. U shart emas aka. Keling mazza qilib minib keting, lekin обязательно kod Mirsho. Yoddan chiqarmang. Bo'lmadan qara. Agarda kimdir kelib, mana so'ramasdan kirib qolsa, men o'zi qo'shilmayman. Aytib qo'ydim. So'rab kirdi, mana yonimga uchrashdi, men bilmasam meni kutdi yoki mana nomerlarimga telefon qildi, o'sha odamga qilib beraman. Telefonlarim o'zimning shaxsiy nomimga tushmoqchi bo'lsangiz 99 bilan 589 07 76. Yana bir qaytaraman. 99 589 07 76. Обязательно telefon qilinglar, o'zimga shaxsan tushasizlar. Agarda call center ulgurib qolmasa, men javob beraman. Bo'ldi. Murat aka, kompensasiyasini qildik. Mashina shuncha $1000 podarkasini ham qildik. Endi Buxoroga kelgandan keyin bizani shu bilasiz 12 viloyatdagi o'kalarimiz ko'radi. 12 viloyatdan kelgandan keyin Buxoroga mehmon bo'lgandan keyin bir sofiy oshdan ham bitta bo'lsin endi. Aka, bunisi endi bit gastitsa bo'lgandan keyin aka yolg'onchi bermaylik. Lekin aka, abid mayli bir-birga borib o'zimiz qilamiz. Agar hech narsa emas, bitta bo'lsa agar aka 50 ming so'mlik osh bo'ladi maksimalni. Borsa-da, u jalq emas. Mayli u narsani qilib berishga harakat qilamiz. Xudo xolasa yana bemalol kelaverasizlar. Buxoroga sofiy oshdan ham yeb kelsangizlar bo'ladi. Tamom aka, muammo yo'q. Yordam qilamiz. Tamom. Shunda buni bu 259.990. Hozirgi sana o'zi biza yanvar oyida turibmiz. Yanvar oyida turibmiz. Video endi qachon qo'yiladi bilmayman. Iloji bo'lsa harakat qilinglar shu oyda xarid qilishga. Fevralda bermasligi mumkin azizlar. Inobatga oling shu narsani. Fevral tugadi keyin. Narx bunaqa bo'lmaydi. Shu mashinani siz o'zi 280 ga xarid qilishingiz kerak bo'ladi. Masal siz o'zida zo'r narxga xarid qilasiz 260 million. Ana endi ketik buni birinchi pozitsiyasi. Buni birinchi pozitsiya bilan farqi ikkinchi pozitsiya nimada? Birinchi очередь diska. Keling ko'rsang operator. Buni diskasi 17 razmer. Ko'ryapsan? Lekin vысота balon kattaroq, balandroq. Unda 18 razmer. 18 razmer низкий ozgina, lekin u уже razmer kattaroq. Keyin ikkinchi farqi lyukida. Bunda железный ton, bunda lyuk. Bunda uchinchi farq slipoy zona, bunisida bunda уже farqi shunda yo'q. Xo'sh, bunda 360 gradus kamera, to'rtinchi farqi bunda задний kamera. Farqini eshitdingizmi? Oxirgi farqini aytaman. Bunda голосовое управление bor, bunda farqi shunda yo'q. Farqlar shu bilan. Xo'p. Endi eng samimiy glavniy joyina keldik. Narx-navosida farqini aytadi. Narx-navosi aka. Ana shunda 260 million qilib beraman dedimmi? Shu mashinaning ranglarini qarayman. Sanoqli shartnomalar bor bu mashinaga ham. Xo'sh. Bu mashinani o'zi 288 million sotilgan. Keyin 260 million bo'ldi. Hozirga bu mashinani siz realniy mana qog'ozga o'rab qilmayman bunaqa ishlarni. Siz ideal narxga xarid qilasiz. 239 million 990 ming so'm. Aytilgan bonuslarim bunga amal qiladi. Bonuslarni ham qo'shib beraman. Ana men sizga qo'shib beraman. Gap yo'qlarga. Yordam qilinglar. Kelsinlar, mazza qilsinlar. Xalqimiz uchun realniy aytmoqman, bunaqa chegirma 1,5 million so'mga Cobalt ayiraman nima aka u xato. Keling, zo'rina marka menib keting. Shunaqa davr keldi. Mirshat aka, endi shu shaharbob X50 modellarni aytib o'tdik. Bilasiz, bizni xalqimiz balajon. 7 odamligidan ham bir oilaviysini aytib o'tali. Xo'p bo'ladi, ketdik. Qani. 7 kishiliklardan boshlaymiz. Xo'p. 7 kishiliklar bizda bor, masalan X70 FL Comfort. Aka, inovatga olamiz bir ta narsani. Bizga 70 full variantlarini 26-yillar kirib keldi. 26. Xuddi shunday. Texpasportdan mashina kuzov ham 26 bo'ladi. Shu yerdan nomer 1 sotuvga kimligini bilsangiz bo'ladi. Shu yerda X70 modeli eng ko'p sotiladigan modellardan biri bo'ladi. Bizda Buxoroda imini Jetur X70 full ko'p sotiladi. Nimagaki bizning xalqimiz oilaviy. Oilasi katta. O'sha uchun bizning hozir hamyurtlarimiz ko'p kishi 7 kishilik qiziqib, 7 kishilik xarid qilyapti. To'g'ri. 299 million so'mga aksiyaga turibdi. 2026-yil. Shuni inobat qiling. Texpasportingiz ham 2026 bo'ladi. Mazga javob. Minib ketasiz, bir kunning o'zida yo'q. Shundoq minib ketasiz, shu spravkani ham shunday yarim soat ichiga chiqarib beraman.
Yana men aytilgan bonuslar ham taqdim etiladi sizga. Mana nomdan. Lekin sharti shu bizani Jim Plus kanalimizda aytib kelsangizlar do'stlar bu bonuslar amal qiladi. Xuddi shunday. Faqat shu ekran ostidagi telefon nomeriga telefon qilib, past raqamlar bor. Bron qilib qo'ysangizlar bo'ladi. Past raqamlar bor. Bu yerda call center nomerlari. Agarda call center ulgurmay qolsa, shaxsan o'zimga tushishlaringiz mumkin. 99 589 07 76. Qaytadan aytdim, nimagaki har bir mashinaga aytmasam yodlaringizdan chiqadi. To'g'ri. O'shanga inobat qilinglar. Chiqinglar o'zimga, men sizga chiroyli bonuslar beraman. Mushadagi bizning obunachilarimiz kundan-kun ko'payib boryapti. Lekin bilasizmi? Shu 85% odam podpisasiyani bosmasdan kuzatib turibdi ekan. Ana shu narsa yomon aka. Ana shu narsa yomon. Aka uyalmaysiz aka. Bitta obuna bo'lib qo'ying, biz harakat qilyapmiz siz uchun. Shu mo'jiz siz olmasangiz bu qarindoshlaringiz olar aka. Siz sababchi bo'lsangiz yaxshi emasmi? Bitta oilangizga siz niyat qilib qo'ygan bo'lsangiz, sizdan oldin bir kishi olib qo'ysa, siz qanday xursand bo'lasiz? Unga qarab siz ham olg'ingiz keladi keyin. To'g'ri. O'shanga biza harakatimiz shundaki, bizlarning ham hissamiz yetsin. Ana siz olganingizga sababchi bo'lsin biron kishi. Sizdan bitta obuna bo'lib qo'ying. Bitta like bo'lsa, bitta kommentariyaga biza yaxshi gapiryapmizmi, yomon gapiryapmizmi, o'shani yozib keting aka. Iloji bo'lsa agar. Kommentariya ochiq, fikr mulohazalaringizni bemalol yozsangizlar bo'ladi. Ana shu ishni qilishingiz uchun aka, mayli men sizga bitta yordam qilaman. Shu mashinani siz uchun aka, ko'rib turgan aka, men siz uchun shaxsan aka 286 million so'mga chiqarib beraman 2026-yil. Yana sizga parol, polik, radiozashlar tayinlovkalarni ham qo'shib beraman. Ana. Gap yo'q lekin, ana. 7 kishilik. Nima qilay yana aka? Siz ko'rib turibsiz, like bosmayapsiz aka. Bosib qo'ying, lekin yana yangiliklar oldinda ular qaynatamiz. Oldinda yangiliklar zo'ra. Kutib o'ringlar. Shunda hozir buni uchala pozitsiyasi ham bor. Hozirda X70 ni 2 xil pozitsiyasi nalishda turibdi. Xo'p. Farqlari aka. Oddiy stol, bagaj bunda mexanический oddiy, a bunisida elektronniy. Bunda sideniya elektronniy, bunisida mexanический. A bunisida sideniya koja, a bunisida polni material, ya'ni tkaniviy. Bunisida akajon rul prostoy, unda G-class, ya'ni Mercedes rul. Bunda fara oq, bunda fara sariq yo'nal. Lekin ikkalasi ham linza, bunga ham biletga bo'ladi. Atak diska 18, uzunlik, 7 kishilikligi bir xil narsa aka. Panorama lyuklargacha bir xil. Bir xil narsa. Do'stlar, sizlar shu so'ragan oilaviy xalq bo'lib, hamyon bo'libni ham aytib o'tdik. Endi sportni sevadigan, Lamborghini Urus'ni kayfan beradigandan bitta aytaylik. Ko'pdan biri kutilgani-ku shu. Lekin uni aytish kerak, lekin bitta narsa. Undan oldin xalqimiz yaxshi ko'rgan, qiziqqan narsani aytib o'tmasam bo'lmaydi. Siz uchun o'tkazib yuribsiz-da, xalqni o'ylang aka, shuncha video qilganimizga yarasha, to'g'rimi? Xo'p. Aka qarang. Boshladik. Ana endi siz kutgan kunlar keldi. Siz X70 full avtomashinasini xarid qilmoqchisiz yoki niyatidasiz? Pullaringizni yig'ib olgansiz, yarmigacha pulingiz bor. Qolganini siz olmoqchisiz. Shundoqgina tan-narxini bo'lib to'lamoqchisiz, to'g'rimi? Shu mashinani sizga xohlasangiz 50% boshlang'ich to'lov bilan chiqarib beraman, bo'lib to'lashga. Xohlasangiz 60% boshlang'ich to'lov bilan chiqarib beraman, bo'lib to'lashga. 1,5 yilgacha. Bunisi nima deyapti? 0% рассрочка ya'ni do'stlar. Shu mashinani siz bo'lib to'lashingiz mumkin. Bunaqa imkoniyat aytayapman-ku, hech qayerda yo'q. Bor, рассрочка bor. Aytamiz, yana qaytamiz. Nimagaki shu mashinani рассрочка ko'rganingizda shaxsiy nomerga chiqarib beraman. Ana unaqa mashina nomerini ko'ring, ana ko'rsating, ana u ko'chaga turibdi. Ana unaqa firma nomerida bo'lmaydi. Tushunyapsizmi? Firma nomerida bo'ldiki, siz qarzdor hisoblanasiz, tipa siz mashinani o'ng nomer qilib berganda bo'lasiz. Bizda o'zingizning nomeringizga chiqarib beramiz. Bunaqasi hech qayerda yo'q. Xohlagan avtosalondan so'rab ko'ring, hammada firmasining nomiga chiqarib beradi. Bizga o'z nomeringizga, ya'ni biz sizga ishonamiz. Sizga primo unaqa qilamiz. Yana oformitiga pul ber, yana perioformga pul ber qilib o'tirmaymiz. Aytilgan bonusni ham amal qiladi. Shu mashinaga ham meni. 1,5 yilgacha rastochka, yana bonusni ham amal qiladi. Shoshilinglar, imkoniyatlardan foydalaninglar. Bunaqasi bo'lmagan. Shu mashinani 318 million 500 ming so'mga 1,5 yilgacha bo'lib to'lashingiz mumkin. Ana endi mashinani komplektatsiyalarini xalqimiz uchun biladilar, tushuntirib o'tiramiz. Asosiysi siz aytgan, endi Lamborghini Urus'ga o'tamiz. Nima deysiz? Bo'ladi. Ketdik. Qaysini aytib o'tamiz? Bitta narsa. Yangiligimiz bor aka. Qani. Yangiligimiz bor. Siz
Dashing avtomashinasini oldin aka sotuvga ko'rmagansiz. To'g'ri. Nimaga aka Dashing avtomashinalari faqatgina topshirganingizdan keyin aka 3 oydan keyin kelardi. Pod zakaz Ha, yani. rahmat sizga. Ana shu edi. Ana endi siz shunaqa kunlarga keldik aka. Orzu havas shunaqa bo'lib qoldi. Keldingiz mashinaga 50% mi? Xohlasangiz 25% mi to'ladingiz? Rassosga olib ketyapsiz. Yo'q, rasusga açıldımı? 25% bilan 86 million 90 million bilan rassosga. Gelin bo'lmasam buni xalqimizga yetkazadi. Qarang, agar shu 80-90 million naqd puli bo'lmasa, lekin o'zi xo'jaligini haydab yurgan bir Cobaltmi, Sparkmi, libo shu GM mashinasi bor. Ya'ni trading xizmatidan bir aytib o'tadilar. Trading xizmatlari ham bizda mavjud. Agarda mashinangizni holatiga qarab, kraskasiga qarab, probegiga qarab, yiliga qarab biza baholaymiz mashinani. Siz bemalol любой bitta tanishingiz, mashina furoshingiz kimki bo'lsa birinchi so'rab ko'ring, aniqlashtiring mashinangiz narxini. Keyin bizadan so'rang. Aniq bilaman, biza ozgina bo'lsa ham ulardan balandroq aytamiz mashinani. Nimagaki biza sizga yordam qilamiz mashinadan ham, u yerdan ham. Yana bonusdan ham aka. Siz bizga trading qilgan kuningizgina sizga bonus aytilgan yoziladi. Do'stlar. Shu narsani ham inobatga oling. Xo'p, shunda ham bularni do'stlar trading xizmatini aytib o'tdik. Shu ko'rsatgan barcha modellarimizni bepul haydab ko'rsatinglar bo'ladi. Ya'ni besplatniy test drive xizmati ham mavjud. Xuddi shunday. Ana endi ketdik. Lamborghini Urus'imiz, ya'ni Dashing, jitur Dashingimiz. Panorama lyuk, голосовое управление, 19 diska balon bilan keladi va Abduf Abagrev sideniya. Sideniya suvda isitadi. Monitorlar. Ko'rishingiz mumkin. Orqasi menga yoqadi bu mashinani. Orqasi yoqadi. Nimasi yoqadi? Orqadan ko'rinishi aka. Buni ko'rinishini qarang aka. Mazza qilasizda buni ko'rinishiga. Real aytaman. Bagaj, elektropaket. Bitta bo'lsasiz ochiladi. Bitta bo'lsasiz yopiladi. Xadavoy o'sha, yana qaytamiz o'sha gapga. Xadavoy mustaqil ravishda ishlaydi. Nezavisimiy deydi. Ko'ring aka, ko'rsating, erinmang. Marhamat. Ko'rsating. Xalqimiz adashmasin aka. Shu nima olayotganligini bilsin xalqimiz. Olib balga xadavoyni bir galan pulga xarid qilmasin. Shuncha pulga aka olibsiz, ishoning. Birinchi ko'ring, xarakteristikalarni o'qib chiqing, shoshilmang, ma'qul mashina olaman deb. Ko'rib chiqing, mashinaning qanaqa ekan obzorlari, uzunligi qanaqa ekan, eni qanaqa ekan. Shu mashinaning uzunligi 4600 mm. Eni 1900. Bagajga kattaligini qarang. Xohlasangiz propan, xohlasangiz metan. Propanning rashyoti bunga ham bor. Xohlasangiz past, xohlasangiz baland. Marhamat. Ko'rdingizmi? Gap yo'q lekin. Ana endi zo'r narsaga keldik. Aka, bu mashina faqat oq va qora sotilgan. To'g'rimi? To'g'ri. Bizada shu mashinani, ya'ni yashil izumrud rangidan keldi. Qanaqa bo'ladi desangiz, uni bu yerda ko'rsatib, ana buni temnirog'ida, yashilni temnirog'i. Shunaqa rang bo'ladi aka. Mana bu lekin u rangini ko'rmaganman lekin. Bor, unaqa rangi bor, ha. U вообще chiroyli. Undan 2 dona kelgan o'zi. Bir donasini o'zi sotib bo'ldik. Yana bir dona siz uchun olib qo'ydim hoji aka. Xudo xolasa kutaman sizda. Keling, sizga o'shani chiqarib beraman, bonuslari bilan. Bonuslar bu va'da. Va'da o'sha gapga qaytaman. Tonirovka, polik, radiator tashlab, unaqa parovlargacha sizga bonus taqdim etaman. Maksimalni siz beradigan pulingiz maksimalni yordam bo'lsa, telefon qiling, men sizga tushuntirib beraman. Bo'ldi. Gap yo'q. Endi salon qismidagi qulayliklardan bir aytib o'tmasak bo'lmaydi bu mashinani. Xo'sh. Salon. Marhamat, ko'ring. Xo'p. Salonlari, sideniya, elektronni ikki tomonlama. Bu tarafi ham, bu tarafi ham elektronni va холодильник, беспроводной зарядник, oynalar, avto rejim. Qaytadi, ko'taradi. Вообще ideal. И aka e'tibor bering, patolog qora patolog, avtotikan, zavoddan keladi. Faqatgina premium modellarda qora patolog bo'ladi. Oq patolog o'sha premium hisoblanmaydi. Do'stlar, buni endi tonirovkalarni urib qo'ysanglar, ichkarisi ham qop-qora bo'lib turadi. Bu yozni kunida salqingina, qishning kunida ichkari ko'rinib indurishlik xuddi shunday sabab bo'ladi-da. Bu tonirovka bilan lekin juda ham ochiladi aka. Qarang. Bitta pasatkaligi bor-da, shuni ko'rsataman hozir. Rasmni ko'rsataman. Qani. Bittasi buni qarang, hozir ko'rsatamiz. Buni qarang. Ko'rinishini. Qaranglar do'stlar yana. Buni qarang, ana yashil rangi. Ko'rasizmi ko'rinishini? Ko'rinishini qarang. Baxshi dahshatda bu. Derski turadi, Ana yashil bu rang ana.
Ha. Ana shu rang yashil bo'ladi. Endi bu qora ko'rinyapti sizga o'zi, lekin bu yashil rang, темно зеленый. Молодежный mashinalardan biri. Endi buni rastroshkasini aytib o'tdik. Narx-navo va to'lov usullarini ham eslatib o'tsak bir. Rastroshkani aytib o'tdik, lekin necha yilligini aytmadik-ku. O'shani aytaman axir. Biz obunachilar yetkazadi shuni. Xo'p, aka, 25% pullari bu. Aha. Biznesmenlar Aha. pullarini chiqargilarga kelmayapti-da, to'g'rimi? 25% ya'ni 80 necha million bo'ladi aka. Xohlasalar bo'lib to'lasalar bo'ladi. Xohlasalar endi pullari ko'p chiqarmoqchilar 50-60% bemalol berib beradilar. 60% beriladimi? Shu mashinani men 2 yilga chiqarib beraman. Ana do'stlar. 2 yilga bo'lib to'lash o'z tan narxiga. Nima deyapti? Bunaqa narx, unaqa hech qayerda yo'q. Rastochka faqat 1 yil, 1,5 yilgacha qilinardi. Bizda 2 yilgacha qilinyapti. Ana do'stlar. Kelinglar, foydalaninglar. Xorazm viloyatidanmi, Navoiy viloyatidanmi, Qashqadaryo viloyatidanmi? Akalar, biz sizlarni chiroyli kutib olamiz, kelinglar. Xudo xohlasa, ro'ziyona shu yerdan chiqib ketasizlar. Bizdan hali hech kim norozi chiqib ketmagan. Realni siz ham davolni chiqib ketasiz. Aytilgan bonusda amal qiladi. Men sizlarni shaxsan o'zim kutib olaman. Обязательно so'raganingizda so'rab kirganingizda. Bo'ldi. Endi qarang, o'shadagi молодежьnisini ham aytdik, narx-navolarini aytdik, 7 kishiligini ham aytdik. Bilasiz, Jetower T2 modelini eng ko'p shu avtosalonda nera sotgansiz? Xo'sh, Jetower T2 ni to'g'risi men eng ko'p sotgan viloyatim. Men hozir sizning yurtingiz deb aytib qo'ysam, bir xuddi maqtanganda bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri. Aka, real aytaman, mendan Buxorodan ko'ra Qashqadaryo bilan Xorazm ko'p xarid qilishgan. Ana do'stlar. Qashqadaryo va Xorazm juda ham ko'p xarid qilishgan. T2 mindan shunday. To'g'ri. Qashqadaryoliklarning ham puli normal aka. Real. Qoraqalpoqistonlik ukalarimiz hozir buni. Qoraqalpoqliklar. Qarang, qo'y boqishayda bitta hozir buni. Shunday. Qoraqalpoqga sotganman, qoraqalpoqliklarga erinmasdan naqd to'laydi. O'shani aytaman. Naqd keladi, naqd tashlaydi. Shunchalik pulni keladi, bir holda pulni shu bir mashina haydab ketadi. Necha olib tursiz bu mashina desam, uka deydi, kumda deydi, baliqchilik qilaman dedi, biznes. Guruch sotaman dedi. Keyin masalan, bu yo'l tanlamas, cho'l tanlamasda bizlar shu Qoraqalpog'iston, Xorazm yo'llarini, Buxoroning sharoitida zo'r, bizning klimatda zo'r. Birinchidan qarang, atsinkovniy, ya'ni zanglamaydi. Xo'p, hammasidan ham off-road. Xohlasa shu 2 ballonni qo'shib aytadi, xohlasa 4 tala ballonni. Shunday. Galing bilan bir ma'lumotini, narx-navo to'lov usullarini bir aytib o'tdi. Davayt shuni ham boshlaymiz. Nima deysiz? Oxirgi mashinamiz shu bo'ldi. Davayt buni ham ma'lumotni chiroyli qilib beramiz. Shu xalqimiz shu kelsin bizlar uchun bo'ldi. Shu yordamimiz shu bo'ladi. Shu mashinani siz T2 eng full pastasi ko'rib turganingizda, bu mashina 2 litr turbina motor, off-road, ya'ni birinchi ballon, ikkinchi ballon, uchinchi ballon, to'rtinchi ballon. Hammasi birdaniga qo'shilib ishlaydi. Ya'ni X va D deyiladi. Bu mashina aka полный привод. Bunaqasi aytayapman-ku, X va D faqat Toyota kompaniyasi birinchisini chiqargan edi. Aka, ko'rishingiz mumkin. Endi Jetower ham chiqaryapti. Nima deyapsiz? Ham 7 ta rejimi bu. Cho'lda, tog'da, qumda aka. Suvda ham yuradi. Eco, normal, sport rejimlari ham. Juda ham aqlli. 20 diska ballon bilan zavoddan keladi. Ko'rinishi kimni qanaqa mashina eslatadi? Range Rover Defender. Mana orqamizda turibdi. Ko'rishingiz mumkin. Range Rover Defenderning bazasi. Bizda bir to'g'risi yuribdi, ko'rdingizmi? 800. 800. O'zi ko'rdingizmi? Menimcha shu O'zbekistondan bir dona bo'lsa kerak. O'zbekistonda hozir bir donani o'sha mashina. Katta gapirmayman. Realli u qilinganlarini ko'rdim. Stoplari radnoy. Bu полный Range Rover bo'lgan. To'g'ri. Полный oldin fara, orqa salon. Unaqa hali hech kim qilmabdi. Qilgan bo'lsalar bitta oldin farani almashtirgansizlar, 4 ta ABS qo'ygansizlar, diska qo'ygansizlar. Bu 4000 dollarlik Range Rover diska taqqan. Xo'p, полный ABS xarid qilgan, полный oldin fara, reshotka Range Rover, orqa bumper Range Rover, diffuzorlar Range Rover, выхлопной система Range Rover, stop Range Rover Defender. Aka, полный qilingan, unaqa hech kim qilmabdi. Qarang, hozir shu ekranda ko'rinib turgan Jetower mashinamiz, T2 model, ya'ni ekranda shu yerda chiqib turibdi do'stlar, qaranglar. 4000 dollar sarflandimi? Yo'q, 4000 dollar emas. Bitta diskasi 4000 dollar. Bitta diskasi 4000 dollar. Men aytaman, 3 razmeri yo'q. Hozir to'xtang, Gentra mashinasini o'zina bir 10000 dollar chiqib turibdilar. Shunda men 4000 dollar bilan tuning qilsa bo'ladimi deb o'ylab turibman. Mana shuncha mashina. Yo'q, aka, uni siz
Почти 20 ming dollar ketdi. Почти 20 ming. Почти salonni o'ziga, salonni obtyaskasi kojasiga 4 ming dollar ketdi. Oddiy salon, u napa koja bilan qilingan, naturalniy koja bilan qilingan. Endi siz obveslarni hisoblasangiz, aka faralar dafiga pul turadi aka, orqa faralar, difuzorlar aka bu. Qarang, agar endi hozir bizani butun 12 viloyatni boy akalar kuzatib turibdi-da, agar shu ekranda chiqib turgan mashinaning tuning qilaman desalar, shu o'rnida imkoniyati bormi? Aka bitta narsa qilaylik. Shuni bu yerga teki prostoyni qo'ying, aka. Yonida bitta 800 ni qo'ying, bitta xalqimiz ko'rsin. Bo'ldi. Qanaqa qilinganini? Bo'ldi. Nima deysiz? Shunday qilamiz. O'zingiz keyin tanlab oling. Qanaqa darajada agar pulingiz bo'lsa, biz sizga o'shani tuning ham qilib beramiz. Muammo yo'q, shu yerdan tuning o'g'ini chiqarib ketasiz, tamom. Tayyorgina. Siz bu yagona bo'lishni xohlasangiz, biz qilib beramiz siz uchun. Lekin bu mashinalar aslan o'zi tuning uchun bu mashinalar tuning qilib o'tirish shart emas. Shart emas, tayyor. O'zi 2026-yil zamon talabiga javob beradi. Bunda hamma mashinada 360 gradus kamera bo'lsa, buni kamerasi 540. 540. Slipoy zona. Бесключевой доступ. Zavod tarafidan qo'yilgan parogina. Zavoddan 250 kilo, 300 kilogacha bemalol ko'tariladi. Zavod tarafidan qo'yilgan. Hech narsa demaydi. Duga baqva turibdi tagida. Xo'p, u ham mal. Undan tashqari elektronli sideniya, miya, ya'ni pamit sideniya bu. Pamit sideniya birta sideniyada ham, ikkinchi sideniyada ham. Miya bor, ikkita sideniyada ham. Qarang. Kojniy salon, ana bu Alicantara bilan kombinatsiya qilingan. Buni ham ideal. Qarang, endi akustikasidan bir aytaylik obunachilarimizga. Akustika Sony, o'sha mashhur brend Sony bo'ladi aka. Elektrousilionni ruli bor aka. 3 ta rejim shu rulni o'zida. Rul o'zida ham. Rulda ham lёгкий, komfort, sportivniy, ya'ni lёгкий bo'lsa, bitta barmoqcha bilan boshqarasiz. Yarimta barmoq bilan. Agarda siz buni olib komfortniga qo'ysangiz, ozgina og'irroq bo'ladi. Agarda sportivniga qo'ysangiz, buni o'zi polniy og'ir qilasiz. Trassalarga chiqqan paytida shuni saqlaydi. Gap, ya'ni oldi qatorda qulayliklarni ko'rdingizlar, endi orqa tarafini kattaligini bitta ko'ring. Orqalari ham keng, mana o'tirib ko'rsataman, mana marhamat. Ko'ryapsizmi? Orqalari ham juda ham keng va mazza qilib o'tirasiz. Mana o'tirib qisilib o'tirmaysiz. Belni berib mazza qilib olasiz. Обязательно bu mashinaga o'tirganda aka, bu safariga chiqadigan mashina, arablar bejizga bu mashinani tanlamaganlar. Ham arzon. Toyota 300 lar. Eng arzoni 100 ming dollardan boshlanadi, to'g'rimi? To'g'ri. Eng arzoni, uni kayfini 1000 marotaba bera oladi. Men javob beraman sizga. Hozirgi sedan, ayrim bir mashhur sedanlardan ko'ra obro'yi balandroq. To'g'ri. Bu hozirda endi Jetour mashinalarning ichida do'dasi bo'lib turibdi, lekin bu qisqa muddatda, ya'ni bundan kattasi chiqadi, xudo xolasa. Aka, u kelsa boku, bozor titraydi, serial aytibman. U tamom man degan konkurent yo'q, qo'lni ko'taradi shunday qilib. Ana do'stlar. Nimaga aka 904 ta o't kuchi aka. Jetour G700 aka, rasmini qoldiramiz. Rasmini qoldiramiz. Xudo xohlasa siz uchun Xo'ja aka keladi. Kutib o'tiring. Jetour T2 xarid qilgan mijozlarimiz borda aka. Ko'pisi kutyapti o'sha mashina. Trading xizmatidan foydalanadi. Bitta jigarni qo'ydim-ku, ko'rdingizmi? Jigardan qo'ydim bitta Instagramga. O'sha ham egasi kutib o'tiribdi. Men sotaman deyapti, hozirda mashinam bor. Kelsa menga birinchi menga sotyapti. Do'stlar, bu почти 1000 ot kuchi. O'ylanib ko'ringlar, bu degani yerdagi samolyot degani. Bu lekin realniy yo'l tanlamas. Realniy mazza qildim. Men uni ko'rganimda o'z safariga bizani bachalar bordi-ku. Eshitdingizmi? Ko'rdim. O'sha paytga ощущениясini aytib berdi, videolarni ko'ryapman. Bu deyapti, o'zim aytyapman dedi. Shuni yopishibman dedi, avtomatik. Do'stlar, shu yerda video chiqadi. Aynan men shu Instagram kanalimizda qo'yganmiz. Dubayda shu o'zlarimizdan bolalar borib test drive qilgan. Shunday. Bemalol shu mashina kelsa, xudo xohlasa sizlar ham bepulga test drive qilsangiz bo'ladi. Xudo xohlasa bu mashina kelsa, o'zlarimiz bitta eksperiment ham qilib ko'ramiz. Обязательно. Yoniga 2 dona kanal qo'yamizdan bitta bosib ko'ramiz. Обязательно borishimiz kerak, обязательно test drive qilib xalqimizga ko'rsatishimiz kerak mashinani. Nimagaki, u mashinani hali ancha reklama qilamiz xalqimizga tushuntirib berish uchun. To'g'ri. Nimagaki, agarda masalan mahsulot sotilishini xohlasangiz, faqat reklama bilan sotasiz. Ana do'stlar. Prosta taqanashini qo'yib, 700 ligini hech kim bilmaydi aka. Bu degani reklama qilib videoga chiqarish kerak. Odamlar bilishi kerak, qanaqa mashina zo'rligini, kim qarorligini bilish kerak. To'g'ri. Endi bu gap ko'pchilik ham biladi, ya'ni reklamasiz biznes nolga teng degani do'stlar. Endi bu hozir bu mashinalar reklamaga shart emas, bu mashinalar o'zi xalq bilib bo'ldi. Rossiya bu mashina, Rossiyada
sotuv bo'yicha ham birinchi o'rinlikka chiqqan Jetour mashinasi, shundan ham bilsangizlar bo'ladi. Lekin bu yangiliklarni, aksiya chegirmalarni sizlarga yetkazish uchun kelganmiz. Endi xudo xolasa yangi model chiqsa, uni ham birinchilardan bo'lib GM Plus kanalida ko'rasizlar, eksklyuziv video bo'ladi. Endi Mirshod aka, galing eng zo'r joyi bizlarni shu ag'a ukalarimiz bu mashinamizni narx-navosi va to'lov usullarini kutib qoldi. Shuni bir aytib o'tsak. Xo'p bo'ladi. Xo'sh, bu mashinani siz hozirda 544 million bo'lgan o'zi aslida. Qonun qoida bo'yicha. 512 million 200 ga xarid qilasiz aka. Xohlasangiz agar aka 50% bering, 1,5 yilga bo'lib to'lash. Agarda 60% bersangiz 2 yillik bo'lib to'lash beraman. O'z nomingizga. O'z nomingizga chiqarib beraman, men deb ketasiz. Maza qiling aka. 2 yillik rassrochka o'z nomingizga. Bu yomon takam lizinglarga o'rab sizni 3 yil deb aytmayman. Lizing 3 yillik rassrochka yo'q. Do'stlar, bu ya'ni firma nomeri emas, o'zlaringiz shaxsiy nomeringiz bo'ladi. Xo'p, endi qarang, test-drive xizmatini aytib o'tdik. Trading xizmatini aytib o'tdik. Bularning zapchas masalasini ham bir aytib o'tsak. Ana endi qarang. Bizning mashinalarimizga qonun qoida bo'yicha 6 yil yo'qida 200 ming kilometrgacha garantiya berilgan ekan. 6 yildan 200 ming kilometr qaysi birinchi kelsa? Xohlasangiz 6 yilgacha haydang, farqi yo'q. Xohlasangiz 200 ming kilometrdan haydang, farqi yo'q. U narsa 10 yilga 200 kilometrdan haydamaysiz, farqi yo'q bizga. Mashinani zapchasiga keladigan bo'lsak, любой bitta detalni o'z birinchini akam ko'rsatishingiz mumkin, servisimiz. Bumper deysizmi, krilo deysizmi? Ana servis byuromiz ana shu tarafda turibdi. Любой bitta narsangiz bor aka. Любой bitta narsangiz top beramiz. Muammo yo'q. Hali bu yerda skladimizni ko'rmadingiz, skladimizni ko'rsangiz ancha maza qilasiz. Любой bitta narsa tayyor turibdi. Krilo, eshik. Shundan nalishda. Olib ketaverasiz, tamom. Farqi yo'q. Ajdani bo'lsa maksimal Xitoyni o'zidan olib beraman 15 kunga. Kargo bilan keladi, olib ketasiz. Hozir Xitoy ham bez viza kirayotgan bo'ldi. Bizlarning odamlar bez viza kirib chiqyapti o'zi. Shunaqa darajada bo'lib qoldi. Do'stlar. Xo'p, demak shunda hamma yangiliklarni bir aytib o'tdik. Yana yangilik bo'lsa, yangi model keladigan bo'lsa, birinchi bo'lib bizning kanalda aytib o'tamiz. Bizzatna. Yangiliklarni o'zi maylayman qaynoqlar bilan sizlarga bo'lishdik. Akalar, opalar, ukalar, kelinglar, xudo xolasa sizlarga aytib o'tganimda bonuslarni taqdim etaman va agar uzoqdan kelayotgan bo'lsalaringiz, aytib o'tganimda gostinitsalar bizdan. Обязательно lekin GM Plus kanaldan ko'rib keldim deb aytishlaringiz shart bo'ladi. Bo'ldi. Hammalaringizni kutib qolamiz. Iloyim shu 2026-yil yangi yilga niyat qilib qo'yganlar bo'lsa, iloyim niyatlaringiz amalga oshsin. Hammalaringizni orzularingiz iloyim tezroq ushalsin. Inshaalloh siz ko'rib turibsiz. Aka sizga shu TK avtomashinamiz nasib qilsin aka. O'zimga ham iloyim nasib qilsin. O'zim ham orzu havasim bor. Shu T2 avtomashinasiga qiziqaman, to'g'risi. Shu inshaalloh bu yillarga harakat qilamiz. Nasib bo'lsa, endi avvalambor aka Xudo, может shu yilga ham bo'lib qolishi mumkin. U Xudodan hammasi. Xudo beraman desa, hech gap emas. Xudo bersa hech gap emas aka. Ertaga hech kim bilmaydi men nima bo'lishim yoki nima qolishimni. Aka kim bilardi men shu yerga ishlashimni? Oldin. Men oldin o'zi bir bozorda savdo qilgan odamman. Bozorda plet, pakir va o'sha narsalar sotgan odamman. Hozirga kelib ana Xudoga behisob shukur. Shu ketibdi. Men bilmas edim shu yerda Jetourga starshий menejer bo'lib ishlashini o'zim bilmas edim. Birdaniga bu Xudoning taqozosi. To'g'ri. Inshaalloh orzu qilib niyatni poklang bo'ldi, yomon gaplarni yozmang iltimos. Negativlar iloji bo'lsa 26-yil shu asrab qo'ying, shu gaplaringizni ishlaringizga yutib qo'yinglar iltimos. Yaxshi gapiringlar, shu hammaga nasib qilsin. Valli. Muazzam Mirshod aka, chiroyli obzor uchun rahmat. Salomat bo'ling, Jamshid aka. Aynan sizni so'raganlar shu bonuslarni ham qo'shib berasiz bo'lmasa? Обязательно. Yangiliklar bo'lsa GM Plus aytib beraveramiz. Обязательно. GM Plus kanalidan keldim deganlar uchun aytib o'tganimda parok, polik, radiator tuzashda tonirovkani qilib beraman. Siz oddiy usto haqisini berasiz bo'ldi aka. Shu usto haqis uстановкасini bersangiz bo'ldi. Men $1000 narsani pulini olmayman. Aytib o'tganimda 99 589 07 76 ismim Mirshod. Shu nomerda bo'laman, shaxsiy nomerim. Agarda pastda raqamlar turibdi, bu yerda qizlar ulgurmasalar javob berasiz. Agarda ko'tarib olmasam, SMS yozing, men o'zim shaxsan o'zimga chiqaman sizga. 99 589 07 76. Aziz obunachilar, hammalaringizni kutib qolamiz. Kuninglar xayrli va barokatli o'tsin. Rahmat. Sog' bo'ling.